Bugun kelin hayotidagi juda muhim kun hisoblanadi. Uni buzdilar. Hinoning oilasi va do'stlari to'y marosimi uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Vaziyat ular tasavvur qilgandan anchayin boshqacha. To'yim uchun juda ko'p rejalarim bor edi. Salonni toza gullar va chiroqlar bilan bezamoqchi edik. Lekin hammasi to'satdan o'zgardi. Hozir to'y ko'ylagimni do'kondan olishga ham amin emasman. Kashmirda to'y mavsumi, ammo yuzlab nikohlar bekor qilingan. Hinoning otasi Ruxsor Ahmad 800 kishini to'yga da'vat qilgandi. Ammo hozir faqat 60 kishi kutilmoqda. Biz mehmon dastarxoniga nima tortish tashvishidamiz. Marosim uchun 100-200 idish va 20 oshpaz lozim bo'lardi. Lekin biz bugun faqat 2 odamni topdik. Siz bozordagi ahvolni o'zingiz tasavvur qiling. Bunday bir tang vaziyatda ular marosimni kichikroq qilib bo'lsa-da o'tkazishga harakat qilmoqdalar. Har qanday to'y tomosha ortidan biror oqibat kelib chiqmasa deb qo'rqamiz. Tashqaridagilar bizning xursandchiligimizni eshitmasliklarini xohlaymiz. To'yda raqs va musiqa bo'lishi mumkin edi. Hozir hamma narsa cheklangan. Marosim rasmiyatchilik darajasiga tushib qolgan. Faqat ota qizini uzatadi, xalos. To'y Hinoning hayotidagi eng baxtli kun sifatida xotirasida qolishi kerak edi. Menda boshqa kelinlardagi kabi hayajon yo'q. Ha, men turmushga chiqayapman, faqat shu. Bu faqat Hinoning hikoyasi emas, mojarodan juda ko'plab insonlar hayoti ostin-ustun bo'lgan.